في القلب شعاع يهديني نور الإيمان سرى فيني. ولا تجد أكثرهم شاكرين أنني يوصي يعني ularning ko'pchiligini shukr qilguvchi holda topmaysan. Ular senga itoatsizlik qilsa, menga ergashsa, bu ularning nomkor bo'lganliklaridan nishonadir. Bu bo'lim qayerda boshlandi? Alloh aytadiki, biz sizni yer yuziga qo'ydik va yaxshi yashashingiz uchun ko'plab sharoitlar bermadikmi? Eslang, iblis bilan bu suhbat qanday davom etadi? Alloh bizdan qilishimiz kerak bo'lgan faqatgina bir nechta narsani istaydi. Qilishimiz kerak bo'lgan bir nechta narsalar bor xolos. Yer yuzidagi ne'matlarning juda ko'pchiligi bizga halol. Qancha go'sht turi harom. Bularni sanab halol bo'lgan narsalarga qiyoslasak, halol bo'lgan narsalarni sanab adog'iga yeta olmaymiz. Xo'p, bizga qancha ichimlik turi harom? Aslida bu bir mahsulotning har xil turlari emasmi? Va bizga halol bo'lgan qancha ichimlik turi bor? Hammasini sanab adog'iga yeta olmaysiz. Ya'ni Alloh bizga zavqlanishimiz uchun bergan ne'matlarni Allohning uzoq turishimizni aytgan narsalariga umuman taqqoslab bo'lmaydi. Va siz haligacha uzoq turishingiz kerak bo'lgan narsalarning izidan ketyapsiz. U holda nonko'rsiz. Iblis aytadiki, butun dunyoni ularga bag'ishlading va ko'pchiligini halol qilding, ammo harom qilganlaring bir nechta narsalar uchun ularning hammasini yo'ldan ozdiraman va ko'rasanki, ular nonko'rlar. Ularga in'om etgan hech bir narsangni qadrlamaydilar. Faqat taqiqlaganlaringni izidan ketadilar va ularning ko'pchiligini shukr qilguvchi holida topmaysan.